Aktyor Georgi Mikhailovich Vitsin 1917 yıl 18 aprel sanasida hozirgi Sankt-Peterburg hududida dunyoga kelgan. Vitsin yoshligida ota-onasi Moskvaga ko'chib keladi va bo'lajak aktyorning bolaligi shu yerda o'tadi. U dastlab Moskvadagi 26-sonli maktabda 1933 yildan boshlab Shepkin nomidagi teatr maktabida o'qiydi. 1934 yılda ise u Moskva shahridagi teatr oliygohiga o'qishga kiradi ve bu oliygohda 2 yil tahsil oladi. Oliygohini tamomlagach u o'z faoliyatini 1937 yılda Moskva drama teatrida boshlagan. Ushbu teatrda u 30 yildan oshiq ishlagan. Bu aktyor ko'pchiligimizga o'sha mashhur Kavkaz asirasi, I operatsiyasi ve Omadli jentelmenlar kabi bir necha filmlardagi obrazlar orqali yaxshi tanish. Georgi Vitsin faoliyati davomida 20 dan oshiq spektakl va 100 dan oshiq filmlarda ishtirok etgan. Bundan tashqari u dublyaj sohasida ham yuzlab film va multfilm qahramonlariga ovoz bergan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida. Georgi Vitsin Nadejda ismli teatr aktrisasi bilan yashagan. Keyinroq ular ajrashgan. 1949 yılda aktyor Tamara isimli ayolga uylangan ve ular bir kız farzandli bo'lishgan. Georgi Vitsinning hozirda Natalya isimli shu birgina kızı bor. Bu aktyor 1945 yılda Ulug' Vatan urushidagi mehnatlari uchun ordeni bilan, 1977 yılda ise kino sohasidagi xizmatlari uchun Rossiya Federatsiyasi xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. Shuningdek u yana bir necha orden ve medallarga munosib ko'rilgan. Georgi Vitsin 2001 yil 22 oktyabrda 84 yoshida Moskvadagi kasalxonalardan birida surunkali jigar ve yurak xastaligi oqibatida vafot etgan. Uni Moskvadagi Vagankovskiy qabristoniga dafn etilgan.